Assalomu alaykum. Intriga boshlandi bugun. Intrigaga aralashadigan odatim yo'q edi-yu, iloji yo'q. Javob beraman. Ikkita insonga hech qanaqa pretenziya yo'q, ikkinchi insonga ham pretenziyam yo'q, fakt qo'yib qo'yaman. Meni hozir atmet qilish boshlangandan keyin ko'rib qoldim, videolar ham chiqibdi, erinmasdan malalet. Ishinamangan podkastda sizga hayb bo'lsa, men sizlarni ham atmet qilib beraman. Parod bo'lsa ham tipa men o'tgan soatlik o'yindan keyin как будто men podkastga chaqirgan 2000 dollar pul so'rabman. Birinchidan men hech qanaqa pul so'ramaganman. Imенно summani nechligini gapirmaganman. Ikkinchidan men shuncha joyga borgan bo'lsam, biror joyda pul so'rab olmaganman podkastga. U meni hurmatim, meni plusim, menga ham plus bo'ladi. Biznes qanaqa ishlashini o'zim ham yaxshi bilaman. Video plus menga ham plus bo'ladi. Ikkinchisi tangan ikkinchi tarafi nimaga men imенно shu insonga pulga boraman deganim, chunki bu inson imенно bemalol ismini men yeb qo'ygan joyim Muzaffar Smayli, u xotiramni ko'rib turgan bo'lsangiz, Smayli. Meni ishim tushganda, meni emas, Rabni o'zini tug'ishgan akamni ish tushganda, lichni o'zim Telegramdan yozganimda pul so'ragansiz, lichni siz 100% kuni datasigacha isbot qilib beraman, necha summagacha. Sizga o'xshab summani gapirishim shart emas. Keltirib beraman. Shu uchun emas spetsialniy guvohlarim bor. Menga necha kishi chiqqan bo'lsa shu podkast haqida har bitta insonga gapirdim. Mana shu inson bo'lsa, tekinga hech qachon bormayman dedim. Lekin nargi inson bo'lsa, sherigi dedim. Bu joyga boraman dedim. Даже shu kuni simdoshim guvoh. Bitta boshqa bloger, ikkita bloger oldiga o'zim bordim. 10 dan keyin ketishmadi. O'zim borib, o'zim videosi o'tirib, o'zim qaytib keldim. U bittasini to'g'ri tushunaylik, kibr, manmansirash bu boshqa narsa. Odamning o'zini hurmati bo'ladi. Ras shunchalik biz sizdan iltimos qilganimizda siz bizga hurmat o'rniga pul so'radingiz-ku, to'g'rimi? Men qanaqa qilib bu narsani esdan chiqarib turib sizga yaxshi gapiraman keyin yana borib. To'g'rimi? Ito'gu men u tema yopilib ketdi. Bo'lsa siz erinmasdan video qilib chiqibsiz. 2000 dollar kibr yo'q. Kibr bilan odamning o'ziga bo'lgan hurmatni adashtirib qo'ymaylar. Shuning uchun bilib olinglar, men bu narsani yozib qo'ydim. Hammaga rahmat, shunchalik meni hurmat qilib patishga qilib turganingizga rahmat. Insonni har bir joyda hurmati bo'lishi o'ziga yarasha. Shuning uchun bu joyga podkastga chaqirsangiz men jon deb boraman. Jon deb, chunki bu menga plyus. Xuddi oldin aytgandek, inson o'zini hurmat qilsa, boshqalarni ham hurmat qiladi. Shuning uchun xafa bo'lmanglar. Siz men gapim deb ketish aniq. Yesichu qanaqadir gaplar bo'lsa, hechkam ochiq. Yesichu Telegram nomerim hali ham shu nomer. 2019-yildagi Telegram nomer hali ham shu nomer. Qanaqadir ishkal bo'lsa, bemalol telefon qiling. Samolyotdaman hozir, samolyotda ham Wi-Fi bor. Bemalol gaplashib olaman.